1991 yılda O'zbekiston Respublikası o'z mustaqilligiga ega bo'lgandan keyin barcha chegaralar ochilgan va ba'zi bir vatandoshlarimiz shu yerga Amerika Qo'shma Shtatlariga ko'chib kelishgan edi. U paytda o'zbek milliy taomlariga ehtiyoj juda ham katta bo'lgan, lekin bunday restoranlar deyarli bo'lmagan edi. Hozirgi kunga kelib, butun Amerika Qo'shma Shtatlarida 50 dan ortiq o'zbek milliy taomlari bilan bog'liq bo'lgan restoranlar bor. Biz turgan Nyu-Yorkning mana shu ko'chasining o'zida bunday restoranlarning soni 3 ta. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va Nyu-Yorkka xush kelibsizlar. Ana shunday maskanlardan biri biz turgan Gulchitay o'zbek milliy taomlari restorani. Afsuski, butun dunyoda pandemiya davom etmoqda va barcha restoranlar yopilgan. Shunga qaramasdan, Gulchitay restorani manzilingizga yetkazib berish xizmati orqali faoliyat yuritmoqda. Biz yaxshi niyat qilamiz. Xudo xolasa, yaqin kunlarda pandemiya yo'q bo'ladi va barcha restoranlar ochiladi. Demak, bugunni o'zida birgalikda Gulchitay restorani bilan bog'liq bo'lgan eng qiziqarli 5 ta faktlarni tomosha qilishni boshlaymiz. Gulchitay restoraniga kirib kelgan paytingizda uni dizayniga yaxshilab e'tibor bering. Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz uchun bunday joylarda ovqatlanish ozgina bo'lsa-da vatan sog'inchi bilan bog'liq bo'lgan tuyg'ularni yumshatishda yordam beradi. Odatda Nyu-Yorkdagi barcha o'zbek restoranlarida faqatgina Samarqand oshini tayyorlashadi va bu juda ham yaxshi. Gulchitay restoranida ham siz bemalol Samarqandcha oshni iste'mol qilishingiz mumkin. Lekin alohida buyurtmaga ko'ra siz O'zbekistonning xohlagan viloyati yu shaharini oshini bemalol shu yerda iste'mol qilishingiz mumkin. Xohlasangiz Andijon oshidan boshlab to'q Qoraqalpog'iston oshigacha. Aytgancha, sizga qaysi viloyatning oshi ko'proq yoqadi? Gulchitay restoraniga buyurtma bering va o'sha oshni iste'mol qiling. Gulchitay restoranini Nyu-Yorkdagi ko'plab o'zbek restoranlaridan farqi shundan iboratki, bu yerda siz nafaqatgina o'zbek milliy taomlarini iste'mol qilishingiz mumkin, balki Markaziy Osiyoning ko'plab milliy taomlarini aynan shu restoran povarlari sizga tayyorlab berishadi. Ushbu o'zbek milliy restoranida har bir taom o'ziga xos uslubda mijozga taqdim qilinadi. Lekin bu jarayonni gapirgandan ko'ra birgalikda tomosha qilgan afzal. Thank you.
Сіз немаде бойлейсіз? Нью-Йоркта, өзбек милли ресторанда түшлік қанча пүлге түші мүмкін? Агар да бұ күлчітай ресторанда болса, демек, мақсус түшлік деген бір алақыды меню бар, ва сіз қазірді столында көріп тұрғанларының қамасыны атеге $14.99 бүйіртіма берішіз мүмкін. Хош, үш бұ мақсус түшлікке немелер керіші мүмкін. Біріншісіге, яки лағман, яки шорва, яки мастава, яки сүйіғ аш. Икіншісіге, өзбек ашы, яки қорылген лағман, яки джизбіз, яки табака. Ва, ішімліклер, өзімізні чай, балким компот, яки сода болышы мүмкін. Ва, бұларының хамасыны, фақат кені $14.99 сіз бие малал істемал қылышыз мүмкін, агарды Гүлчітай ресторандыға күндіз күні саат 11-ден 3-кече ташриф бүйірген болсаңыз. Құрбатлы достар, үші бұл видео сілерге яққан болса, битті лайк сілерден орғылып кетсін. Фақат әлтемас, дизлайк білен адаштырмаған қалды. Бізді яңгі канал ашылды, Mr. Otabek Times. Демек, мана шу ікті каналларға, агарда халі кече абуны болмаген болсаңыз, демек, хазығынызды үші бұл каналларға абуны болышығызды мән ілтемас қылып қалымен. Бұ дегені, үші бұл видеоны тәгеді, шын дақының қызыл түгімінші бар. Өзбек тілді абуны болыш, рус тілді подписаться, ингіліс тілді subscribe, ұшаны шын дақыны басып қойсайлар, алдыда қоңырақ чақан бар. Үнем шын дақыны басып қойсайлар, қар сафар біз яңгі видео қойген пайтымызды сілерге хұш қабар келеді. Mr. Otabek TV ва Mr. Otabek Times каналларды яңгі видео қойылды деп. Немеямдардым, Mr. Otabek TV, Mr. Otabek Times ва Гүлчітай ресторанды көрішкенде көрішкінші.